Şunun için Xısrav aytadılar ki, Xısrav Dehlevi, der tesavvuf resm cüsten handekardan barhudast. Der tesavvuf resm cüsten handekardan barhudast. Der teyemmüm mesh kardan hak kardan barsarast. Tasavvufda rasm rusumga, kiyimga, sallaga, choponga, soqolga, qo'ychaga, tasbihga, zikrga, zohirdagi narsalarga bog'lanish, rasm rusumga berilish, shaklni istash, zohirdagi amallarni istash tasavvufda odam o'zini ustidan o'zi kulgandek gap bu. Sunnat ehyo bo'lmaydi. Holdagi sunnat hosil bo'lmagan uchun. Bu o'lik sunnat u, ehyo emas u. Shakl. Misol aytadilar ki, tayammumda boshga masx tortish, boshni kir qilib turpa qilish xolos dedilar. Tasavvufda rasm rusumga, zohirga qarashlik, tayammumda boshga masx tortgandagi, nima demoqchi? Tayammumda masx tortish bormi? Yo'q. Tayammum qo'lga, yuzga masx tortishdan iborat. Xo'p, boshga masx tortsangiz nima qilgan bo'lasiz? Umuman tayammumga aloqasi chiqib qolgan bo'lasiz. O'zini o'zi bilan qutulasizmi? Yo'q. Tayammumga aloqasiz ish qildingiz, aksiga boshingizni kiram qildingiz. Sunnatga ergashishda holni yo'qotish tayammumda boshga mas tortgandagi. Boshingiz turpa qiyaniz qoladi. Sunnatga aloqasiz ish qilgan bo'lasiz. Ya'ni ihyo bo'lmaydi. Tasavvuf xususan mana shu narsani ta'lim beradi.